assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari ko'rayotganingiz o'zbekiston futboli rasmiy kanali agar kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang bugun o'zbekiston futbol ijodiy jamoasi yangi tarixda legionerlar loyihasiga qo'l urdi loyihamizning birinchi soni o'zbekiston chempionatida o'ynagan ilk ispaniyalik futbolchi haqida bo'ladi tayyor bo'lsangiz biz boshladik karles koto pegas ispaniyalik futbolchi bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yil o'n to'rtinchi fevral kuni ispaniyaning kataloniya muxtor viloyatid figr shahrida tug'ilgan ampulasi yarim himoyachi karles koto yevropa grantlaridan biri bo'lmish kataloniyaning barselona klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi ikki ming yettinchi ikki ming sakkizinchi yillarda belgiyaning muslon klubida o'ynagan keyinroq ispaniyaning quyid biri Sevilla B va bendrem klubi safida o'ynagan ikki 2011 o'n ikki ming yillarda qibristonning antonios klubida o'ynadi 2011 yil gurjistonning dinamo Tbilisi bilan shartnoma imzoladi va o'sha şey yili gurjiston chempionatida g'alaba qozondi 2013 yilda Belarusiyaning dinamo Minsk klubiga o'tadi va bir mavsum to'p surgach 2014 yilda toshkentning bunyodkor klubi bilan shartnoma imzolaydi ispaniyalik bo'lgani bois ko'p narsa kutganimiz rost boz ustiga futbolchini taklif qilishdan maqsad osiyo chempionlar ligasida muvaffaqiyatli qatnashischi edi lekin qaldirg'ochlar saudiya Al-Hilol Ar jamoasiga bas kela olmay nimchorak finalda o'z yurishini to'xtatadi dastlabki uchrashuvlarda u o'zidan yomon taassurot qoldirmadi qanotdagi tezkor harakatlari standartlar ishlashga ustaligi ridan darajasi yaxshiligi ko'rinib turdi ammo jarohat sabab ma'lum muddatga safdan chiqadi va jamoadagi o'rnini raqobatda boy berib qo'yadi keyinchalik murabbiylar uni zaxiradan maydonga tushirdilar bu orada murabbiylar shtabida ham o'zgarishlar yuz berdi qosimovdan so'ng volkov yomon boshqarmadi biroq sergey lushan kelgach aksariyat legionerlar qatori u ham ikkinchi davrada jamoadan ketdi Qo'sh futbolchi yurtimizdagi qisqa faoliyat davomida qanday fikrda buni quyida kotonin fikrlaridan bilib olamiz bunyodkorga kelganda jamoani Mirjalol qosimov boshqarardi u yetuk futbol mutaxassisi tajribasi katta undan ko'p narsa o'rgandim Qosimov yosh futbolchilar bilan ham shug'ullanardi ularga e'tibor berardi shaxsan ushbu inson jamoa tarixidagi eng yaxshi murabbiy aleksandr volkov jamoani osiyo chempionlar ligasi guruhidan olib chiqdi Rostli kuchli kvartetdan joy olgandik so'nggi ikki turda jamoa haqiqiy iroda ko'rsatdi volkov doim ijobiy jihatlari haqida o'ylardi futbolchilarga rejasini to'g'ri yetkazib berardi lushan esa ko'proq o'zi bilgan tanigan shogirdlarga ishonardi toshkentda o'zimni a'lo darajada his qilganman klub bazasida barcha sharoitlar yaratib berilgan nolishga hojat yo'q edi moslashish da tezroq kechgan bunyodkorga belarusiyaning ya'ni minski dinamo jamoasidan kelib qo'shilgandim menga asosan osiyo chempionlar ligasi birinchi davrasida imkoniyat berishdi jarohatlarim to'xtamagach o'z iqtidorimni to'liq namoyish qila olmadim jamoani o'rin bosarlarida sport formamni tiklay boshladim klub bilan o'rtamizda hech qanday muammo bo'lmadi do'stona kayfiyatda xayrlashdik moliyaviy tomondan shartnomada ko'rsatilgan barcha mablag'lar to'lab berildi muxlislar bizni doim stadiondan bevosita qo'llab quvvatlashardi ularni yodimdan chiqarmayman jamoani ajoyib va qadrdon ishqbozlari bor dushan bilan birga ko'p ishlamadim agarda o'shanda avvalgi murabbiy qolganda natijalar ijobiy tarzda davom etishi mumkin edi ikkinchi davrada ketishdan boshqa chora topa olmadim hozirda gretsiya chempionatida to'p tetmoqdaman degan edi Carles koto videoyimiz yoqqan bo'lsa komentariyada o'z fikringizni qoldiring va albatta like bosishni unutmang